Assalomu alaykum azizlar. Ijarada yashayotgan insonning eng asosiy g'ami, tashvishi nima? O'zi uchun doimiy yashash uchun bir vatanga, maskanga ega bo'lish, o'z uyida rohat farog'at bilan mazza qilib yashash emasmi? O'zi vaqtinchalik ijarada istiqomat qiladigan odam hamma topgan mablag'ini vaqtinchalik boshpanasini ziynatlash uchun sarflashligi mumkinmi? To'g'ri. Vaqtincha turadigan joyda o'zi uchun qulayroq sharoit yaratishi, pechga yaqib o'sha vaqtinchalik yashayotgan uyini isitishi, saranjom sarishta tutish kerak. Ammo butun topgan tutganini, bor imkoniyatini vaqtinchalik boshpanasini bezatish uchun sarflab yuborishi ahmoqlik ekanini biladi. Tafakkur qiling. Bu dunyo hayoti ham siz bilan bizga vaqtinchalik berilgan ijaradagi uy. Nega endi biz butun imkoniyatimizni, yoshligimizni, kuch quvvatimizni, sog'ligimizni, aqli idrokimizni mana shu vaqtinchalik makonimiz bo'lgan dunyoyimizni obod qilish uchun sarflaymiz? Kimlar bilandir kurashamiz, kimlar bilandir olishamiz, mansab, mol dunyo talashib qisqagina umrimizni behudaga savuramiz u oldinda bizni kutib turgan abadiy hayotimiz, abadiy maskanimiz, doimiy yashash joyimizdagi uyimiz bo'lgan oxiratni unutamiz. Mana shu o'tkinchi dunyoda baxtli, taxtli yashash orzusida g'urbat ichida yashaymiz. Natija esa ayanchli. Dunyoyimizni ham, oxiratimizni ham boy beramiz. To'plaganlarimiz ortimizda qoladi. Oxiratda Allohning huzurida tik turgizib qo'yilgan paytimizda esa mol dunyolarim menga asqotma deya hukmronligim halok bo'lib yo'q bo'lib ketdi deb shaymonlar qilishdan Parvardigorimiz barchamizni uzoqlashtirdi.